Bani Qays shoiri Ashoning voqiyasi. Bu kiyirsa eng oliy tabaqalardan bo'lgan arab shoirlardan sanalur edi. Payg'ambarimiz bilan ko'rishib, islomga kirish qasdida o'z yurti Yamomadan chiqdi. Bu qilgan safarida payg'ambarimiz shanlarga aytgan arablar odatlaricha maqtov sifatlarini qilgan uzun bir she'r, qasida tuhfasi bor edi. Bu shoir Makka shahriga yaqinlashganda uning kelgan xabari Quraysh xalqiga eshitildi. Albatta tashvish tushdiki, agar bu shoir kelib Muhammadga iymon keltirsa, she'r aytib, tili bilan tashviqot qilib butun arablarni qo'zg'ashi mumkindir. Buning chorasini ko'rib, uni Muhammadga ko'rishtirmay qaytarish kerak deb maslahat qildilar. Shuning bilan Quraysh raislaridan Abu Sufyon oldidan to'sib chiqib, u bilan ko'rishdi. Aning maqsadini so'rab bilgandan so'ngra u: "Ey Asho, agar Muhammadga iymon keltirsang, aning dinida 3 narsa haromdir. Birinchisi zino, ikkinchisi xamr, uchinchisi qimor. Agar aning diniga kirib musulmon bo'lsang, bu 3 lazzatdan mahrum bo'lursan", dedi. Anda Asho: "Birinchi deganing zino bo'lsa, endi men qaridim. Agar men uni tashlamasam, u meni albatta tashlaydir. Ikkinchi aytganing xamir bo'lsa, undan ko'p yillardan beri ichib bir kishi chalik haqqimni olib qonganman. Uchinchi qimor o'yinidan qaytarsa, uni o'ynaganimda yutib olib foydalanishim aniq emasdir. Ammo Muhammadning juvon mard sahiyligini aniq deb angladim. Agar iymon keltirsam, aning ato va baxshishlaridan bahra topkaymin", dedi. Abu Sufyon uni bu so'zlar bilan qaytara olmasligiga ko'zi yetgandan keyin turib: "Ey Asho, bu ishga ko'p shoshmasdan yana biror yil o'tguncha payqab qaragin. Endi sening bu kelishing ham quruq bo'lmasin. Quraysh xalqidan qizil tuklik bir 100 tuya yig'dirib berayin. Agar bu orada Muhammad bizni yengib, ishi rivojlansa, bir yil so'ngra kelib, unga iymon keltirursan. Ham buning ustiga 100 tuya ortiqcha o'lja olgan bo'lursan. Yo'q, agar bundoq bo'lmay, biz uni yengib chiqar bo'lsak, ul chog'da butun arab o'z dinida qolib, aning bu ishi o'rtadan ko'tariladi. Ul holda 100 tuya senga yana foydaga qoladi", deb uni ta'maga soldi. U ham bo'lsa, mol hirsi ko'ngliga tushgandan uning bu so'ziga rozilik ko'rsatdi. Shundoq qilib Abu Sufyon Quraysh xalqidan 100 tuya yig'ib unga topshirgandan keyin payg'ambarimiz bilan ko'rishmasdan dunyoga aldanib o'z eliga qaytib ketdi. Yo'lda ketayotganida uyiga yetmasdan ilgarigi tuyasidan yiqilib o'ldi. Dunyo hirsi balosiga qolib, shundoq ulug' davlatdan mahrum bo'ldi. Lekin buning shu safardagi payg'ambarimiz shanlarda aytgan she'ri yirsa, shu kungachalik kitoblarda mashhurdir. Balki g'oyibona iymon keltirgan bo'lsa ham ajab emas.